baribir mana bu rayhon ekilgan xonadon boshqacha bo'ladi. Hidini qarang. Hidini endi yetkazib beramiz aka. Rayhon ekilgan xonadondan hidi ham boshqacha bo'lib turadi. Xo'p, hozir biz sizlar bilan juda kam chiqadigan, sotuvga kam chiqadigan ko'chalardan birida biz Marg'ilonda, Go'ravolda, mana eski Temir bozor deyiladi. Shu Temir bozorning ko'chasida 3,1 sotiklik xonadon aka. Gaz, suv, svetlari hamma yo'g'i bor. Ixchamgina xonadon so'raganlarga biz zo'r lokatsiyadan joy topib berdik aka. Xo'p, asosiy eshikdan kirishimizga mana bu yerda kichkinagina garaj bor aka. Bitta mashina sig'adi, bemalol. Xo'p, bu tomonni naves qilingan, yozda o'tiradigan, so'rilarni qo'yib qo'yilgan. Yozgi oshxona qilib foydalanishyapti o'zlari uchun. 4 ta xonasi bor aka. 4 ta xonasi bor. Bu tomonda mana hojatxonasi, tashqi tomondan bunisi bitta xonasi, gazlari bor, pechkalari qurilgan, hamma sharoitlari bor. Bitta yana bitta xonasi. Xonalari ham sal kichikroq, bitta yosh oilaga rosa zo'r tushadi. Remontlari ham o'rta hol, o'zingizni fukusingizga qarab bitta remont qilib olasiz. Aka kelish, yashashni boshlayverasiz aka. Bu tomonda ham kichikroqgina bitta xonasi bor, oxirida. Endi mana bu orqa hovlisi aka. Bu tomoniga ham bitta xolen zenoniy zonaga joy ajrating, xolen kattej forma qilib 2 xona, 3 xona, 3 xona. O'rtasida mana shunaqangi xonadonimizning o'rtasida bitta yashil maydonga joy ham bor, огород ham bor. Kachelisini ham bonus qilib beramiz deyapti aka. Imенно siz olasiz o'sha yerda, siz kelib yashaysiz. Xo'p, manzilimiz eng kamyob joylardan bu yerda o'zi aslida sotuvga juda kam chiqadi. Chiqsa ham qo'ni-qo'shnilardan ortmaydi. Bu xonadon egalariga pul nihoyatda zararlagan, pulini ham yengil qilib qo'yilyapti. Xo'p, Marg'ilon shaharda, Go'ravolda, mana eski Temir bozor deyilsa hamma biladi. Sotiga 3,1 sotiklik 4 ta xonasi bor, tashqi tomondan hojatxonasi ham bor. Narxini 42.900 ga baholandi. Aka, bitta kelib ko'ring aka. Narxini ustida gaplashsak, arzon qilib tushib beradigan joy bor.